Amerika Qoşma Ştatlarıdagi Google I.O. konferensiyasi guvoh bo'ldim. Google I.O. konferensiyasidan oldingi kuni biz Google Developers Group, ya'ni Google dasturchilar guruhlari degan jamiyatni yetakchilari orasida summit bo'lib o'tdi. Birinchi kunida biz Google vitse-prezidentlari, katta-katta profildagi odamlar, rasmiy shaxslar bilan uchrashdik. Ikkinchi kunida esa o'zimiz tengi yetakchilar, boshqa yetakchilar bilan ko'rishib, har xil bilimlarimizni bir-birimizga qanday yordamimiz tegishi mumkinligini, boshqa mamlakatlarda ularning faoliyati qanaqa olib borilayotganligi to'g'risida suhbatlashdik. Google I.O. konferensiyasi bu yil 7000 ta odamni o'z ichiga qamrab oldi. Bu yil mana ham qatnashishga sazovor bo'ldim. Demak, konferensiya birinchi kunida Google rahbari bir yil davomida Google'da bo'lib o'tgan yangiliklar bilan bizni tanishtirdi. Yangi Android versiyalari, yangi texnologiyalar, Bluetooth texnologiyalar, undan tashqari har xil mobil, web, hamma sohalardagi eng yangi texnologiyalar bilan biz tanishtirildik. Google I.O. nimasi bilan qiziq? Biz ishlatib yurgan texnologiyalarimiz yoki biz dasturchi sifatida yozayotgan kodlarimizni haqiqatda shu o'zlari yaratgan odamlar, ya'ni shu narsani muallifi bo'lgan insonlar bilan biz ko'rishib, ulardan maslahatlar, qanaqa qilib mazkur dasturlarimizni rivojlantirish to'g'risida yoki bu qanaqa ishlatilishi to'g'ri bo'lishi to'g'risida yaxshiroq bilimlarni oldik. Men kelganimdan keyin Inha universitetida yillik Google I.O. Extended konferensiyasini o'tkazdik. Bu konferensiya davomida asosiy konferensiyaga bo'lgan safarimiz to'g'risida qanaqa bo'lganligi, nimalar o'rganganligimiz, bilimlarimizni o'zimizni do'stlarimiz bilan, dasturchilar bilan, o'zimizni shu dasturchilar IT hamjamiyati bilan ulashib, ularga eng oxirgi shu texnologiyalar haqida ulardan olgan bilimlarimni internetdan topish mumkin bo'lmagan bilimlarni o'zimiz tengdoshlarimiz bilan, dasturchilar bilan ulashdim. It's really great. And this is how many people attended our global Google Developers Group Summit. And now I have a selfie with Sundar Pichai. You just saw a video, I was there. Hozir texnologiyalar davrida yashayapmiz. Bizga juda ham katta imkoniyatlar berilyapti. Ya'ni mana Inha universitetida innovatsion markaz ochilganligi buni yaqqol misoli. O'ylaymanki, bu hamma yoshlarimizning vazifasi bo'lsa, bu shu yangiliklardan, imkoniyatlardan to'laqonli foydalanishimiz. Shuning uchun hamma o'zimiz tengdoshlarimizni texnologiyalar bilan hamnafas bo'lib, ularni to'g'ri yo'lda ishlatib, bo'layotgan, yaratilayotgan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanishlarga chaqirib qolaman.